Assalomu alaykum. Buxoro telekanalining efir soatlarida to'g'ridan to'g'ri efir kun mavzusi ko'rsatuvi e'tiboringiz markazida. Yoshlar ularning hayoti, o'y-fikrlari, orzu-intilishlari, qiziqishlar bilan bog'liq mavzuni bugun ham davom ettiramiz. Ko'rsatuvimiz mehmonlari Buxoro shahar barcha sektor rahbarlari, tegishli tashkilotlar mutasaddilari hamda faol yoshlarimiz studiyamizda xush ko'rdik. Bizni YouTube va Facebook ijtimoiy tarmoqdagi sahifalar orqali kuzatib borishingiz mumkin. Savol va murojaatlaringiz bo'lsa, Telegramdagi kanalimiz va 223-6601-223-6602 telefon raqamlari orqali bog'lanishingiz mumkin. Telefonlarimiz faqat jonli efir paytlarida ishlaydi. O'tkir Hikmatovich, dastlabki savol bilan sizga yuzlansam, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 25-dekabr kuni mamlakat yoshlari bilan video selektor tarzda o'tkazilgan O'zbekiston yoshlari forumida so'zlagan nutqlari, yoshlar bilan ishlash bo'yicha berilgan topshiriqlar hamda yoshlar daftarga kirgan ishsiz va muammoli yoshlarning muammolarini bartaraf etish bo'yicha 2021-yilda Buxoro shahrida amalga oshiriladigan ishlar to'g'risida qisqacha ma'lumot bersangiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar, teletomoshabinlar. Dar haqiqat amallarınızı, xabarlarınız bor. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 25-dekabr kuni mamlakat yoshlari bilan video selektor tarzida o'tkazilgan yoshlar O'zbekiston yoshlar forumida belgilangan vazifalar bergan topshiriqlari yuzasidan demak yoshlar daftariga kirgan ishsiz va muammoli yoshlarni muammolarini bartaraf etish bo'yicha Buxoro shahrida ham tizimli ishlar tashkil etildi. Jumladan bugungi kunda yoshlarimizning qonuniy huquqi va manfaatlarini ta'minlash, ularning orzu-intilishlari, qobiliyati va salohiyatini ro'yobga chiqarish, ijtimoiy-iqtisodiy faolligini oshirish, ularni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilish, istiqbolli g'oyalari va loyihalarini ro'yobga chiqarish orqali yoshlarni bandligini ta'minlash bo'yicha tizimli ishlar tashkil etilib, davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri deb belgilab olindi. Jumladan yil oxiriga o'tgan 20-yilning oxirgi oylarida Buxoro shahridagi mavjud 25 ta mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 279371 aholi shaxslar o'rtasida xatlov o'tkazilib, mana shu xatlov natijasida yoshi 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimizga so'rovnomalar taqdim etilib, so'rovnomalarda belgilangan savollarga yoshlarimizning fikr va mulohazalari olindi. Jumladan 47179 nafar yoshlardan olingan so'rovnomalardan ma'lum bo'ldiki, bizda bugungi kunda Buxoro shahrida 4830 nafar bandligi ta'minlanmagan yoshlarimiz mavjud bo'lib, ularning 4658 nafarini bugungi kunda yoshlar daftariga kiritib, ularning bandligini ta'minlash bo'yicha yo'nalishlar belgilab olindi va mana shu 4658 nafar yoshlarimizni o'zlarining qo'yish va istaklariga qarab sohalar kesimida demak bandligini ta'minlash bo'yicha bizni dasturlarimiz ishlab chiqildi. Shuningdek, yoshlar bilan uchrashuvimiz jami 30 ta uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Rahbar va yoshlar uchrashuvlarida 3882 ta yoshlarimiz ishtirok etdi. Ularning bildirilgan takliflari va muammolari soni 204 tani tashkil etib, 183 tasi hal etilib, hal etilmagan masalalarni bu yilki, demak 2021-yillarda yoshlar bilan ishlash dasturimizga qabul qilindi. Biz Buxoro shahrida 2021-yilda yoshlar bilan ishlashni yangicha tizimini joriy etish bo'yicha 6 ta bo'lim 81 ta banddan iborat yoshlar dasturi ishlab chiqildi va 6 ta yo'nalishda har bitta yosh Buxoro shahridagi yoshlarni bandligini ta'minlash va uni yo'nalishlarga yo'naltirish har bir soha yo'nalishiga yo'naltirish bo'yicha tizimli demak ishlar belgilab olindi. Dasturimizning birinchi bo'limida yoshlar bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb qilish, kasb hunarga o'rgatish va qayta tayyorlash yo'nalishi bo'ldi. Bu dasturimiz 21 banddan iborat.
Bana şu 21 banddan iborat dasturunu icrasını tahminleşke biz demek mahalli, respublika, büdjet mablağlarını 28 ünden 5 milyar tümünü yöneltirişini özümüzge vazife kılıp olduk. Maskur yönelişte demek 4658 nafar band bölmegen yoşlarının bandligini tamamlaş. Yoşlar daftarıge kırıtılgen 696 nafar yoşlarge imtiyozlu kreditler acıratılış hesabıge kuşumça ravişte yengi 892 tadan ortak yengi iş ürünlerinin yaratılışını birinci bölümde biz belgile olduk. İkinci bölüm bu demek yoşlarını müzika, rassomçilik, edebiyat, tiyatr ve sanatının boşka turlarına kızıkçılarını oşuruş, istidodunu yüzege çıkarış bu içe özümüzde yöneliş belgilendik, belgile olduk. Bu yönelişimizde 13'te banttan ibaret bölüp bu bantta biz mahalli ve respublika bütçesinden 376 milyon sum mablağ yöneltirişini özümüzde rejalaştırıp olduk. Mazkur yönelişte 5'te madeniyat markazlarda 7 turdaki zamanavi musika çolgu asbobları ve cihazlar bilan ta'minlash hisobiga madeniyat markazlariga qo'shimcha ravishda 10 turdaki 14'te to'garaklarni tashkil etish 300 nafar yoshlarni buning natijasida qo'shimcha ravishda 300 nafar yoshlarni jalb qilishni belgilab oldik. Shuningdek mana shu madaniyat markazlari hamda umumta'lim maktablarini 43'te umumta'lim maktablarını musika asbobları bilan cihazlaş hisobiga demek bizning yosh o'sib keladigan avlodimizni 1500 nafar o'quvchilarini jalb qilinib ularni jalb qilinishini ta'minlab madaniy tadbirlarga 19 nafar yoshlarni jalb qilinishini o'zimizga rejalashtirdik. O'tkir Hikmatovich, uzr so'rayman, gapingizni bo'ldi. Mana hozir fikringiz avvalida mana birinchi yo'nalish bo'yicha yoshlarni bandligini ta'minlash masalasi, ularni tadbirkorlikka jalb qilish masalasi, kredit olish masalasi haqida juda yaxshi ma'lumotlarni taqdim etdingiz. Mana murojaatlar bo'ldi dedingiz. Aynan shu murojaatlar asosida ko'rib chiqdik ularni murojaatlarni. Mana shu murojaatlar jarayonida eng ko'p qaysi masalada murojaat qildi bizning yoshlar va ularning yana bandligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlarni bu yil qay tartibda amalga oshiramiz? Aynan amaliy ijrosi ta'minlanishi uchun. Albatta bizning yoshlarimiz intiluvchan, mana bugun zamon bilan hamnafas bo'lgan yoshlarimiz ko'plaridan juda qiziqarli takliflar, mana tadbirkorlikni rivojlantirish o'zlarini biznes loyihalarini taqdim etdilar. Bundan tashqari o'quv bevosita o'quv jarayoni bilan bog'liq bo'lgan mana yosh olimlarimiz, iqtidorli o'qituvchi yoshlarimizdan bildirilgan takliflar bo'ldi. Ularni demak asosiy masallari yangi o'sib kelayotgan avlodni yanada mukammal ta'lim olishiga, yanada mukammal avlod bo'lib yetishi bo'yicha o'z takliflarini bizga bildirdilar. Biz mana shu yoshlar bilan ishlash dasturimizda qo'shimcha ravishda ta'lim sohasi yo'nalishiga 5ta yo'nalish 5ta band o'zimizga kiritib oldik. Bu bandlar albatta respublika bilan bog'liq bo'lgan joyi bor, oliy ta'lim bilan bog'liq bo'lgan joyi bor, o'rta ta'lim yo'nalishi bo'yicha ularni demak o'zlarini fikr mulohazalari bo'ldi. Biz albatta uni inobatga olib, har birlari bilan manzilli ishlashni o'zimizga belgilab oldik. Lekin yana bir marta aytishim kerak, mana shu murojaatlarni 60%dan yuqorisi yosh tadbirkorlarimiz tadbirkorlik bilan shug'ullanish bo'yicha istaklarini bildirdilar. Shu sababli dasturimizda imtiyozli kreditlar ajratish, ularni o'zini o'zi band qilish bo'yicha ularga imkoniyatlar yaratib berish bo'yicha o'zimizga vazifalarni belgilab oldik. Yana bir narsani aytmoqchiman, biz mana Buxoro shahridagi sanat zonani xatlovini boshladik. Bu Buxoro shahrini janubi sharqiy qismida joylashgan 698 gektar yer maydonida bugungi kunda mana shu 20 yil oldin qurilgan samarasiz to'liq quvvatda ishlamaydigan ishlab chiqarishlarni xatlovini boshladik. Albatta bu xatlov natijasida bizni Buxoro shahrini imkoniyatlari yanada yuqori ekanligini, Buxoro shahrida tadbirkorlik bilan shug'ullanish, bevosita ishlab chiqarish bilan shug'ullanishga imkoniyatlarini to'liq foydalanmayotganimizni biz
özümüz gördük. Albatta bana şu imkoniyatlarını rüyobga çıkarışta yoz taşabuzkorlarımızın bildirgen fikirleri, onların biznes rejelerini şu sanat zonamızda amalga oturuluşunu özümüzge vazife kılıp olduk. Davlatımız rahbarının bana şu yoşlar forumunda sözlegen nutukları da ham, bana şu yoşlar için küçük sanat zonalarını teşkil etiş masalası ustuvar vazife sıfatı da koyuldu. Doğru mu? Albatta. Biz bana şu yoşlar küçük sanat zonası için bugün kunda Buxoro şehrini hududundan 2.8 hektar yer maydonu tanladık. Yer maydonunu bu ince ozu teknik şartlarını kabul kılıp, boş rejasını işlep çıkarıp, bana şu tanlov, ulanı biznes loyhalarını, tanlov hücretlerini, tayarlaşlarını boşla bir vardık. Biz bu küçük, yoşlar küçük sanat zonasını albatta en cozubador joy, komünikasyaga yakın bölgen joyunu tanladık. Ertaga ularni biznes loyihalarini amalga oshirishda hech bir to'siq bo'lmasligiga biz albatta qo'llab-quvvatlaymiz va shunga yil davomida yordamlashib ko'maklashamiz. Demak, imkoniyatlardan kelib chiqqan holda bugun amaliy sa'y-harakatlar allaqachon boshlab yuborildi Buxoro shahrida. Demak, mana bu temir daftar masalasichi, temir daftarga kirgan yoshlar bilan ishlash masalasichi. Albatta, temir daftarga kirgan yoshlar masalasida ularni temir daftarga kiritilgan yoshlar endi mezonlar bo'yicha tahlil qilinganda ularni ijtimoiy kelib chiqishi, bugungi kundagi ularni tashvish lari umuman hayotdagi ijtimoiy ahvolidan kelib chiqib kiritilgan. Albatta bu yoshlarga ko'maklashish davlat, shahar, mutasaddi rahbarlarni ko'magi kerak. Ularga bugungi kunda o'sha temir daftardan chiqishlari uchun barcha imkoniyatlarni biz barcha imkoniyatlardan foydalanishimiz kerak va ularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Chunki bu yoshlarni mana har bittasi bilan suhbat qurganda ularda intilish bor. Ularni ko'zida nuri chaqnab turibdi. Ularni biz qo'llasak ertaga bizning jamiyatimizni ular ko'tarishida umuman davlatimizning rivojlanishida juda katta hissa qo'shadi. Biz bana sektorlarda bo'ladigan uchrashuvlarimizda bevosita yoshlarni jalb qilib ularni bandligini ta'minlash uchun yangi ish o'rinlari, vakansiyalar shular bo'yicha ularni doim axborot berib turamiz. Mana biz ertaga soat 10 da yoshlar markazida mana shuna uchrashuvni tashkil qilamiz. Bu bevosita yoshlarni vatanparvarlik tuyg'ularini vatanparvarlik tuyg'ularini yanada oshirish bilan birgalikda mana shu ish bilan band bo'yicha yarim bandlik bilan hamkorlikda biz mehnat yarmarkasini tashkil qilamiz va bevosita mana ijtimoiy tarmoqlarda ham o'zimiz saytlarda ham buni e'lonlarini berdik. Marhamat, biz o'sha band bo'lmagan yoshlarimizni ish bilan ta'minlashga ko'maklashamiz. Rahmat javoblaringiz uchun O'tkir Hikmatovich. Mashhurinda mana shu mehnat yarmarkasi to'g'risida mutasaddi tashkilotlarning ham aniq bir ma'lumotlarini tinglasak, marhamat. Assalomu alaykum. Biz 2020-yil davomida 12 ta mehnat yarmarkasi o'tkazdik. Mehnat yarmarkada ishsiz fuqarolarni ishga joylashtirish, mavsumiy ishlarga joylashtirish, ularni kasbga o'qitish, haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilish yoki mehnat qonunchiligi, mehnat munosabatlari bo'yicha huquqiy tushunchalar berib borildi. Hokimimiz aytgandek, O'tkir Hikmatovich aytganlaridek, ertaga Yoshlar Ittifoqi markazida binosida 10:00 da navbatdagi mehnat yarmarkasi tashkil qildik. Bu mehnat yarmarkada 45 ga yaqin korxona tashkilotlar jalb qilindi. Ushbu tashkilotlar xodimlar bo'limi tomonidan 5 o'rinlardan taklif qilindi, ishtirok etadi. Ertaga 10:00 da boshlanish kuni. Yosh doirasi chegaralanmagan yo faqat yoshlar ishtirok etadi. Umuman asosan yoshlar bo'yicha ishsiz fuqarolarni barchasini jalb qildik. Rahmat fikr mulohazalaringiz uchun. Mana hozir to'rtala sektor ham mana aynan yoshlar bilan ishlashda, umuman aholi bilan ishlashda hamkorlikda faoliyat olib boryapti. Mana shu aholi bandligini ta'minlash, temir daftarga kirgan yoshlarni muammolarini bartaraf etish, umuman oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash borasida mana boshqa sektorlarimiz tomonidan ham amalga oshirilgan bir ishlar bor, natijalar bor. Marhamat, ulardan ham ma'lumotlar tinglasak. Assalomu alaykum. Mana hokimimiz aytib o'tdilar, shu jumladan bizning ikkinchi sektorda ham 2020-yilda yoshlar bilan 18 marta uchrashuvlar o'tkazilgan. Bundan tashqari sektorimizda doimiy ravishda mehnat yarmarkalari o'tkazib kelinyapti. Birinchi
eng ko'p tushadigan savol eng ko'p ish bilan bandlik masalasi. Bandlik masalasi mana yaqinda xatlov qilib chiqqanimizda ham asosan eng ko'p ish bilan joylashtirish masalasida murojaatlar kelib tushgan. Jami 892 ta biz yoshlar daftariga yoshlar kiritildi. Bularni bandligida mana hozir biz tadbirlar dasturini qilganmiz. Osha 6 ta bo'lim 81 ta banddan iborat. Shu jumladan 2-chi sektorda ham bular uje hamma ishlab boshlab ketilgan. Mana bandlik bo'yicha mutasaddi tashkilot bildirdi. Bu yoshlarni bandligini birinchi navbatda kasbga o'rgatish masalasi. Birinchi biz bandimizda kasbga o'rgatish masalasi. Mana shu loyihaga ham bandlik jamg'armasida mablag'lar ajratilgan. Ya'ni mana hozir kasb o'rganish asosan pul to'lab o'rganasiz. Lekin hozir kasbga ham o'rganadi, 3 oy davomida o'qitamiz. Yana ularga pul to'lanadi. 600 ming atrofida ularga shu ham o'qitamiz, ham kasbga tayyorlab boramiz. Chunki ko'pisi masalan men tikuvchi bo'laman deydi, biz ishni taklif qilamiz, lekin uni mutaxassisligi yo'q, o'sha ishni bajara olmaydi. Mana shu uchun o'quv markazlari boshlanadi, bu uchun mablag'lar ajratilgan, ularni o'qitib, keyin bandligini ta'minlab boramiz. 2021 da ham biz belgilagan dasturlarimiz bor, o'sha dastur bo'yicha ishlarni davom ettiramiz. Har haftada har bir sektor rahbarini mana nima jadvalimiz tuzilgan, har haftada yoshlar bilan uchrashuv boriladi. Ulardan kelib tushadigan masallardan keyin bu dastur umumiy, har biri bilan individual ishlar olib borib, hamma muammoni hal qilishning barcha choralarini ko'rib boramiz albatta. Rahmat, fikrlaringiz uchun. Sizda ham ma'lumotlar bormi? 3-chi sektor rahbari. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli tadbirimiz ishtirokchilari. Haqiqatan ham Buxoro shahar 3-chi sektorida ham yoshlar bilan ishlash bir qator ishlar amalga oshirildi. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha xatlov o'tkazildi yoshlar bilan. Xatlov jarayonida har bir yoshni aniqlash bo'yicha blankalar to'ldirildi. Buxoro shahar bo'yicha 41590 ta yosh aniqlandi. 3-chi sektor bo'yicha 12321 ta yosh aniqlandi. Shundan kredit oluvchilar 197 ta, kredit olganlar soni 38 ta. Ishsiz yoshlar 1219 nafarni tashkil qiladi. Ishga joylashganlar 416 ta, talabalar soni 838 ta. Uy joyga muhtojlar 623 ta va nogironlar 87 tani tashkil qiladi. Men o'zimga shaxsan 1219 nafar ishsiz yoshlarni o'zimga reja qilib oldim. Bularni ish bilan ta'minlash bo'yicha barcha choralarni ko'raman. Mehnat yarmarkalarini ko'proq tashkil qilib, ularni muammosini aniqlab, yechish chorasini ko'raman. Shaxsan sektor rahbari sifatida ustiga o'tirib, ularga ko'prik bo'lib, ularni kredit masalasi, ish bilan band masalasini yoki sport bilan boshqa turlari bilan band qilish chorasini ko'raman. Shu bilan birgalikda mana 2021 yil 7 yanvar 9 yanvar kunlari men shaxsan menga biriktirilgan 16 ta mahallada 16 ta jamoa tuzdim. Sportning mini futbol turi bo'yicha Buxoro shahar 3-chi sektor kubini tashkil qildik. Bu 16 ta mahalladan yoshlarimiz haqiqatan sportga bo'lgan qiziqishni men o'zim ham bilib oldim va bundan keyin yoshlardan ko'proq mana shunaqa musobaqalar tashkil qilishni o'z fikrlarini bildirishdi. Albatta, 1-2 o'rinlarga biz medallar, qimmatbaho sovg'alar tarqatdik. Bunaqa musobaqalarni tez-tez biz o'tkazib turamiz. Faqat mini futbol emas, voleybol, basketbol, stol tennisi, tennis, boshqa turlari bo'yicha biz musobaqalarni tez-tez o'tkazib turamiz. Rahmat javoblaringiz uchun. Mana bugun tadbirkorlikni boshlagan, umuman yo'nalishda o'zining bir shaxsiy ishini ochaman degan yoshlarimiz albatta soliq idoralariga murojaat qiladi. Ular uchun qanday imtiyozlar bor bugun? Mana 2021 yilda nima imtiyozlar taqdim etiladi yana yoshlarga, aynan tadbirkorlik faoliyatini boshlagan yoshlarga? Marhamat. Assalomu alaykum. Haqiqatda hozir prezidentimiz tomonidan yoshlarga tadbirkorlikni boshlashda juda keng imtiyozlar nimalar yaratib berilgan. Mana misol uchun hozirgi kunda yosh tadbirkorlarimizga o'zini ish bilan band qilgan bo'lsa, prezident farmonlari 42 bilan ularga davlat ro'yxatidan hech qanday davlat tashkilotlariga bormasdan ro'yxatdan o'tish imkoniyati berilgan. Faqatgina ular 1 yillik to'lovlar, 1 yil ularga ish
mehnat stajı yozilishi uchun eng kam shaqin 50% to'lovlarni amalga oshib borsalar 1 yillik staj yoziladi. Bunda hech qanday qat'iy to'lovlar to'lanmaydi. Davlat ro'yxatlaridan bevosita o'zlarini mobil telefonlaridan ro'yxatdan o'tishlari imkoniyatlari ham berilgan. Undan tashqari ro'yxatdan o'tadigan yosh tadbirkorlarimiz boshlang'ich 1-oyda imtiyozlarga ega qat'iy to'lovlarni to'lamaydi. Bunda sug'urta badallarini to'laydi. Albatta, u ta'minlangan pensiyaga chiqish uchun ta'minotlari bor. Undan tashqari mazkur imtiyozlar hozir yoshlarga berilgan, shulardan foydalanish imkoniyatlari mavjud. Rahmat javoblaringiz uchun. Mana hozir O'tkir Hikmatovich, mana bu aytib o'tgan yo'nalishlaringiz bo'yicha belgilangan vazifalarda ikkinchi yo'nalishda madaniyat sohasi, umuman shular haqida ko'p ma'lumotlarni taqdim etdingiz. Mana prezidentimizning nutqlarida ana har kun 18:00 dan 23:00 gacha sport seksiyalari, madaniyat seksiyalari faoliyatini bepul tashkil etish masalasi vazifa sifatida qo'yildi. Asror aka, bu borada nima ishlarni qilamiz endi yil davomida? Assalomu alaykum. Laboratoriya haqiqatan ham to'g'ri masalani qo'ydingiz. Avvalo men o'sha muhtaram prezidentimizni 25-da forumda so'zlagan ma'ruzalari bilan murojaatlarni qunt bilan o'rganib chiqdim. Ana shu murojaatdan forumda belgilab bergan vazifalari yuzasidan o'zimga ish reja tayyorlab oldim. U bitta so'z bilan aytganda O'zbekistonni keyingi tarixini belgilab beradigan tarixiy hujjat bo'ldi desam adolat bo'ladi. Nima uchun degan savolni qo'yganda bizda O'zbekistonda jumladan Buxoroda ham aholini 60%ini yoshlar tashkil qiladi. 40%ini voyaga yetmagan yoshlar tashkil qiladi. Bir so'z bilan aytganda mamlakatni kelajagi va bugunni belgilab beradi yoshlar. Agar biz bugun yoshlarga muhtaram prezidentimiz aytgan darajada himmat qilmasak, e'tibor qilmasak, ertangi yorug' kunlarni ko'rish qorong'iroq bo'ladi. Shundan kelib chiqib biz hozir hozirgi kunda to'g'risini aytganda 4-5 kundan buyon viloyat hokimimizni muvonlarini rahbarliklarida yoshlar markazi o'tirib bitta-bittani dastur bilan ishlayapmiz. Har bitta bandini hozir yoddan aytish mumkin. 81-ta band deb hokimimiz bilan har bittasini ko'rib olganmiz. Ana shu 81-ta bandda 4-ta sektorning o'zlarining takliflari ham bor. Masalan, hokimimiz shunday bir taklif bilan chiqdilarki, men shahardagi robototexnika, bu noyob soha va bu kamyob soha. Robototexnika bo'yicha 35-chi maktabda yana hokimning sektorlarida uchrashuv bo'lganlarida bir yigitimiz turib aytdiki, menga sharoit qilib bering, robototexnikani joriy qilaman. U noyob. Deganda bu kishi joyini ham hal qilib beraman. Senga moddiy texnikani ham yaratib beraman deb bu qadam boshlandi. Ana shu bo'yicha ana shuni xuddi prokurorimiz ham, ichki ishlarimiz ham, soliq ham xuddi shunday takliflarini ham bu dasturga kiritdik biz. Eng asosi aytganda hozir yoshlarni kichik sanoat zonasini aytdi, haqiqatan ham shahrimizni Otbozor massivida 208, ya'ni qariyb 3 gektar maydonda yoshlar kichik sanoat zonasi bo'ladi. Bu ham dasturda o'z aksini topgan. Undan qolaversa 1+1, ya'ni har bir tadbirkorga bitta yoshni berish. Bizda 7000 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari bor. Ya'ni tadbirkor degani bu yaratuvchi, bunyodkor odam. U bitta yoshni agar boshini silasa, o'shanga qalab uni yaratgani o'zi ham uning yo'lini ochadi. Men aytmoqchimanki, bitta tadbirkorga 1+1, ikkinchisi har bitta rahbarga bitta yosh. Biz hozir buni ham taqsimotini qildik. Shahardagi majbur shahardagi tadbirkorlik subyektlaridan ro'yxatga o'tgan tadbirkorlarga ishlayman, tadbirkorlik qilaman degan. Ana bugun shuni debocha sifatida biz yoshlar markazida mahallani qo'llab-quvvatlash hokim o'rinbosarlari Botir aka bilan birgalikda banklar to'liq, shahardagi banklar va tadbirkorlik qilaman degan yoshlarni o'sha zalga kiritib, ularga bitta so'z bilan aytgan dars o'tildi. Bugungi ish. Bu nima degani? Men aytmoqchimanki, tadbirkorlik qilaman degani bilan unda tadbirkorlik malakasi, tadbirkorlik ko'nikmasi, tadbirkorlikdan sabog'i bo'lmasa, u tadbirkorlik qilish uchun ancha to'siqlarga duch keladi. Ana shu inobat, ana shularni inobatga olib ishni tashkil qildik. Maktablar masalasi aytganda haqiqatan ham shaharda 43-ta maktab bor. Maktablarning quvvati 1-200 dan tashkil qiladi. Shundan kelib chiqib, maktablarni ikkala faollar zali madaniyatga, sport zallari sportga belgilab berildi. Biz bu sohada aniq rejalarini belgilab olib, rejalarimizni 23-gacha, ya'ni soat 11-gacha bo'lgan rejalarni o'zimizdan yuqori turuvchi tashkilotlarga taqdim qildik. Bu yerda maktab nima qiladi? Maktabning vazifasi zalni tayyorlaydi, mahalla uyushmagan aholini taklif qiladi, a sport murabbiylari, trenerlari shu sportni yuqori saviyada tashkil etishni kafolatlaydi. Faollar zalida Madaniyat vazirining birinchi o'rinbosarlari yaqinda tashrif buyurgan edilar Buxoroga. U kishi shuna bir taklif qildilarki, faollar zalida madaniyat, madaniy tadbirlarni tashkil qiladi.
Ana mesela bizde biz Buxoro şehrinde 5'te madeniyet uyumuz faaliyet görsün. 50'ye yakın madeniyetçilerimiz faaliyet görsün. Ular tögraklarla birgelikte kişte dersten ki, işten keyin uyuşma gahollarga madeniyetini takdip kıladı. Targ'ı kıladı. Bundan taşkar ana şu, dastur 81'te band oldu bölüm niye ben özüm karışımdan tahlil kıldım. Bana hayran koladıkan narsa ki, şu an biz başka vilayetlerine yanman çoğra tadbirlerini özüm bulan bir derecede tahlil kılıp gördüm. Bizge karayın. Birincisi bandlik, ikincisi muska madaniyat değilik, üçüncü sport, törtüncüsü akbaro teknolojiye, beşincisi kitapkonluk, oltuncusu vatanparvarlık. Karayın, tüzülgen deyem bu muhiyeti çukur ildizlerge boru takaladı ki ahalı band büse, muskanı iştad da. Ahalı band büse, sportka boradı. Ahalı band büse, kitap okuydu, ahalı band büse, onu yuragide vatanga nisbata muhabbat payda bilad. Band büse, o ondan köp narsan talap kumayın. Şu üçün biz adresli, aloyda röyhatası olsa işleyimiz, nasip büse, kuda kolasa, muhterem prezidentimiz de aitken ana şu taklif numalar birgen, asosiy yönelişlerini, icrosunu şaharda tamirlashni kafolatlaymiz. Rahmat, fikirler üçün, malumatlar üçün asrar eken, ikili halk talimi bo'limidan mutaxassisimiz kelganlar. Bu borada xalq ta'limi bo'limida amalga oshirilayotgan ishlar haqida bir to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Hurmatli tadbir qatnashuvchilari. Xalq ta'limida ham juda ham keng tarzda amal ishlar olib borilyapti. Ana o'quvchi yoshlarni avvalambor birinchi navbatda bilimi, ularni ta'lim olishi bizda eng dolzarb vazifa bo'lib turibdi. Shu bilan birga ularni sport sohasida, kitobxonlik sohasida, san'at sohasidagi qiziqishlarini oshishi uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib bergan bizga maktablarda tashkil etilgan. Xuddi ana Buxoro shahar hokimi, zam hokimi Asror Ahmedov aytganlaridek, barcha ana shu yaqinda qo'shma qaror belgilab berildi, qo'shma qaror tuzildi. O'sha qo'shma qaror asosida barcha sport zallari va barcha faollar zali 11:00 gacha faoliyatini davom ettiradi. Ularga mas'ul xodimlarimiz biriktirib qo'yilgan, belgilangan, xohish istaklari o'sha aholi muhitni xohish istaklaridan kelib chiqqan holda to'garak seksiyalar ham tashkil etilgan maktablarda. Qo'shimcha qilib yana sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida sport targ'ibotchilarimiz ham tashkil etilgan, biriktirilgan. Ularga 20% miqdorida ustamalar belgilangan. Ular ham barcha o'sha ta'lim sohasida tashkilotlarda endi biriktirilgan xodimlar orasida o'sha sog'lom turmushga targ'ib qilish maqsadida to'garaklarni tashkil qilingan, sog'lomlashtirish bo'yicha rejalar tuzib olingan. Amalga oshirib kelinmoqda. Rahmat fikrlaringiz uchun. Mana davlatimiz rahbarining nutqlarida bir masala juda bu anchadan buyon ta'kidlab kelinadigan masala 3-chi renessans davri. Mana shu 3-chi renessansni menimcha shu maktabdan, maktabgacha ta'lim muassasalaridan boshlaymiz, avlodlarni maktabdan, ostonasidan boshlanadi. Bu borada xo'sh tarbiyalay olamizmi Ibn Sinolarni, Beruniylarni, Farobiylarni nima ishlar qilishimiz lozim deb o'ylaysiz? Xalq ta'limi tizimida. Prezidentimiz tomonidan aytib o'tilgan o'sha 3-chi renessans poydevorini tashkil qilish bo'yicha juda ham yaxshi va o'rinli bizaga aniq maqsad belgilab berdilar. O'sha belgilab berilgan maqsad bo'yicha hozir bizda maktablarda o'quvchi yoshlar bilan yanada takomillashtirilgan tarzda chora-tadbirlar tuzilgan. O'sha bizning taniqli shoirlarimiz o'sha Ibn Sino va belgilab Demak, mana shu borada tizimli ishlar amalga oshirilish boshlandi, to'g'rimi? Boshlandi. Chora-tadbirlar tuzib olindi. Bizda o'sha bilan qo'shimcha tarzda o'quvchi yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish maqsadida ham belgilangan tarzda belgilangan o'qituvchilar va murabbiylar belgilangan, ular bilan alohida ishlarni, yanada qo'shimcha ishlarni olib bormoqda. O'shalarning iqtidordan kelib chiqqan holda o'shalarni qana yana buni chiroyli qilib aytsa bo'ladi. Misol o'shalarni qiziqishidan kelib chiqqan holda o'shalarni ro'yobga chiqarish maqsadida barcha ishlar tashkil qilingan. Hozir olib kelinmoqda shu narsa. Rahmat, mavzu borasida yana hali to'xtalib o'tamiz. Savollar bo'lishi mumkin, javob beramiz. Marhamat, o'tirishingiz mumkin. Xo'sh. Demak, men hozir telefon orqali kelgan savollarni o'qib eshittirishni boshlayman. Undan so'ng yana mavzularimizda davom etamiz. Savol:
Oğlum hali maktabını tugatmagan. Turmush ortağım ishlamayapti. 10 million so'm olib qo'y olmoqchimiz. Bank qo'y boshqa davlatdan bo'lish kerak deb aytayapti. Hisori qo'y qanday olinishi kerak? Buxoro shahridan ism tushni iltimos qilibdilar. Bank xodimi, moliya muassasasidan tashrif buyurgan xodimimiz borlar. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli. Demak, o'g'illarining shunga qiziqishi borligi uchun menimcha shu murojaatni qildilar hozir bizga. Marhamat. Bu fuqaromizni murojaatlari bo'yicha prezidentimizni 231 sonli qarorlariga asosan aholini tadbirkorlikka jalb qilish qarorlariga asosan kreditlar ajratiladi. Xo'sh. O'sha nasllik qoramonlarni bilan savdo qiladigan, ya'ni shularni yetkazib beruvchi tashkilotlar ro'yxatlari bor, markazlar tashkil qilingan. Shu markazlarga bu kishi murojaat qilsa, qayerga murojaat qilsinlar? Shu o'zlarining mahallalarida tashkil etilgan markazlar bor. Shu markazlarga murojaat qilsalar agar bu tasdiqlangan, hamma hukumat tomonidan ham mahsulot yetkazib beruvchilar ro'yxatida bor, bu zotli qo'ylar ham hammasi ham bor. Bular bo'yicha bemalol mahsulotlarni qabul qilib olishlari mumkin. Mikrofonni qo'ymay turasiz. Shu o'rinda yana bir savol bor. Mana bu tadbirkorlar uchun, ana yosh tadbirkorlarimiz uchun, endigina faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan yoshlarimiz uchun banklardagi resurs masalasi. Ko'p bu borada muammoli masalalar bo'ladi yoki resurs tugab qoldi degan gaplarni eshitishadi. Mana shu prezidentimizning nutqlaridan keyin bu muammo bartaraf etilsin, bo'lmasin bu muammo degan bir topshiriq berildi. Bu boradagi ishlar qanday tashkil qilishni bugun rejalashtiryapsiz? To'g'ri, shu e'lon qilingan pandemiya tufayli barcha kreditlarga kanikullar e'lon qilindi. To'g'ri. Oktyabrgacha, 1-oktyabrgacha. Undan keyingi 1-oktyabrdan keyingi keladigan hamma to'lovlar vaqtiga so'ndirilyapti, resurs masalalari ham bular bilan parallel ravishda yechib borilyapti. Bu masalalar yechilyapti. Rahmat javobingiz uchun. Keyingi savolga yuzlanaman. Men neft gaz tizimining 5-chi vakillikda g'ish teruvchi bo'lib ishlaymiz. Ya'ni ko'pchilik ekan yosh ishchi xodim guruhi nomidan yo'llanyapti bu savol. Iyul oyidan buyon oylik olmasdan ishlayapmiz. G'ish teruvchi yoshlar ishchi xodimlarning oyligini vaqtida berishsin deb savol yo'llabdilar. Kimga yo'naltiramiz bu savolni? Ushbu murojaat bo'yicha 5-chi vakillikda neft gaz sohasida ishlayotgan bo'lsalar, to'g'ridan to'g'ri aholi bandligi ko'maklashish markazida hudud bo'yicha yoki viloyat bandlik bosh boshqarmasiga murojaat qilib, o'zlarini arizalar bilan murojaat qilsalar, oylik maoshlari undirib beriladi. Demak, shu vaqtgacha murojaat qilmaganlar deb hisoblayapsizmi? Endi arizani o'rganib chiqish kerak, mehnat munosabatlariga kirishgan holda yoki kirishmagan holda rasmiy ravishda ishlayotgan bo'lsalar, o'zaro og'za kelishuv bor. Agar rasmiy ravishda ishlatgan bo'lsa, oylik shaxlar to'liq undirib beriladi. Rahmat javoblaringiz uchun. O'tkir Hikmatovich, mana hozir nutqingizni ikki bandigina to'xtaldik. Marhamat, shu 3-chi va 4-chi yo'nalishlar bo'yicha ham fikr mulohazalaringiz bayon etsangizda, undan so'ng ayni yo'nalish bo'yicha keladigan savollarga javob topamiz. Marhamat. Rahmat. Mana biz 3-chi yo'nalish bo'yicha ham xalq ta'limi muammolarimiz gapirib o'tdilar. Demak, yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularni sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratish va sog'liqni saqlash yo'nalishi bo'yicha biz dasturimizda 16 banddan iborat tadbirlarni belgilaganmiz. Bu bandda respublika va mahalliy byudjetdan 15.3 milliard so'mlik mablag'larni yo'naltirishni o'zimizga reja qilib oldik. Mazkur yo'nalishda yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularni sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratish. 15 ta mahallada aholini sport bilan shug'ullanishi uchun maydonchalar tashkil etish. Ommaviy sport tadbirlariga keng aholini, ayniqsa yoshlarni jalb qilish, universal sport saroylarini qurib tugatish. Sport bilan muntazam shug'ullanuvchi chilar soni 28,785-taga bu bugungi yoshlarimizni 30% tashkil qiladi. Demak, bu sohada demak biz ishlashimiz kerak. Bu ishlashimiz uchun mana o'zimizni tadbirlarda o'sha World Cup ko'cha sport maydonchalarini tashkil qilish bo'yicha ishlarni boshlab yubordik. Mana Samarqand namunasi
biz o'rganib o'zimizni 4 ta sektorda 10 turdan iborat o'sha sport snaryadlarini o'rnatdik. Endi bu turnik Rus, endi rus tilida bo'lsam, shu yoshlarimizni badan tarbiya bilan shug'ullanishlari uchun mana shu work up maydonchalarini tashkil etib, yil davomida 65 ta mahallada hech bo'lmaganda birtadan shunaqa maydonchalarni tashkil etish bizda rejamizda bor. Albatta, men fursatdan foydalanib Buxoro neftni qayta ishlash zavodi rahbariyatiga o'z minnatdorligimni bildirmoqchiman, chunki o'tgan yilda ham biz hamkorlikda dastur ishlab chiqarib, o'tgan yili mana 4 milliard so'mga sarflangan mana shu Qayum Murtazoyev 9/3 ko'p qavatli turar joy binosi atrofida shuna bolalar sport maydonchasini tashkil etdik. Biz Buxoro neftni qayta ishlash zavodi bilan dasturimizni yana davom ettiramiz. Ularni homiyliklari hisobiga biz keyingi yilda 40 ta mana shuna sport maydonchalarini qurilishini reja kiritganmiz. Albatta, rahbariyat bilan biz bu narsalarni kelishib, demak, sport maydonchalari qurilishini davom ettiramiz. Va mana raqamlarga qaradigan bo'lsak, demak, biz 30%ni yoshlarimizni sport bilan shug'ullanishini oshirishimiz kerak. Mana yaqinda o'tgan haftada Buxoro shahar hokimi kubogi bo'yicha mini futbol musobaqalari tashkil etildi. Bugun o'shani final o'yinlari o'tdi. Demak, yoshlarimizni mana sportga intiluvchanliklari, mana ularni sport zallariga kelib, o'sha ishqibozlar bilan ularni qo'llab-quvvatlasa, albatta bu yoshlarni kelajakda sport bilan shug'ullanishiga intilishlari borligini odamni o'zini ishlashga majbur qiladi. Bularga yanada qulayroq sharoitlar yaratishni o'zimizga maqsad qilishimiz yana bitta turtki. Hayot ishtiyoqingizni oshiradi deymiz. Ishtiyoqni oshiradi. Albatta 4-chi yo'nalish bo'yicha ham to'xtalib o'tmoqchi edim. Yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etishga qaratilgan chora-tadbirlarimiz bor. Mana shu dasturimizda 8 banddan iborat biz yo'nalishni belgilab, bu yo'nalishda 980 million so'm respublika va mahalliy byudjet mablag'larini yo'naltirmoqchimiz. Shu o'rinda men ikkita tadbirkor yoshimizni tashabbusi bilan mana IT xabarlaringiz bor. IT parklar, million dasturlovchi dasturlarimiz o'tgan yilda faoliyat yuritib boryapti. Men bir yosh tadbirkorimiz tomonidan 150 ta o'ringa mo'ljallangan dasturlovchilarni tayyorlash markazini hozir u kishi loyihasini amalga oshiryapti. Yaqin kunlarda biz shu loyihani ham ishga tushiramiz. Bundan tashqari yaqinda mana O'zbekiston Respublikasi respublika byudjeti hamda mahalliy byudjet hisobidan 7-chi umumta'lim maktabida 550 million so'm miqdoridagi kompyuterlarni 7-chi maktabda kompyuter sinflari tashkil etilib, bevosita mana shu yoshlarni kompyuter texnologiyasiga jalb qilish imkoniyati yaratildi. Bu ishlarimizni albatta davom ettiramiz. Bunda ham bu yo'nalishda ham bizani o'zimizni tahlilimiz bor. Raqamlarga qarasak, kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etishga qaratilgan chora-tadbirlar natijasida 21600 nafar 7 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz qamrab olinadi. Bu faqatgina 23% ni tashkil etadi. Demak, bu yo'nalishda ham hali qilinishi kerak bo'lgan ishlarimiz talaygina. Albatta, bu yilgi dasturimizda belgilangan o'sha chora tadbirlarimizda ixtisoslash maktablarimizda, umumta'lim maktablarimizda ixtisoslashgan shu yo'nalishga ixtisoslashgan maktablarni tashkil qilishda ham biz albatta e'tiborni juda kuchaytiramiz. Bundan tashqari davlat sherikchiligi yo'nalishida ham takliflar bo'lyapti. Mana matematika, fizika yo'nalishi bilan birgalikda
axborot texnologiyalari IT yo'nalishi bo'yicha ham takliflar bor. Biz albatta ularni shu yoshlarimizni qo'llab-quvvatlab, ularni loyihalarini amalga oshirishga ko'makdosh bo'lamiz. Rahmat. O'tkir Hikmatovich, shu o'rinda mana hozir maktablar tashkil etish yo boshqa bir masalalarda to'xtalib o'tdingiz. Hozir mana Telegram manzilimizga shunday savol keldi-da. Xususiy maktab ochish uchun qayerga murojaat qilish kerak? Qanday talablari bor? Qandaydir imtiyozlar mavjudmi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Marhamat, xalq ta'limi mutaxassisi. Siz javob berasizmi? Xususiy maktab ochish uchun qayerga murojaat qilaylik? Qanday talablari bor degan savol yo'llabdilar. Ikki og'iz ma'lumot sifatida bir fikr aytib o'tsangiz. Avvalambor xususiy maktab uchun endi bizda odatda endi viloyat xalq ta'limiga murojaat qilinadi. Viloyat xalq ta'limiga murojaat qilingandan keyin o'sha xususiy maktab ochish bo'yicha nizomlari bor. Nizomi endi qaysi yo'nalishga bog'liq bo'lishiga qarab, o'sha nizom bo'yicha murojaat qilingandan keyin bu narsa shahar xalq ta'limi tomonidan xat bilan yuboriladi va buyruq ham bu narsaga buyruq ham chiqariladi. Buyruq chiqarilgandan keyin nizom ishlab chiqarilgandan keyin buyruq ishlab chiqariladi va o'sha maktab ixtisoslashtirish mumkin bo'ladi. Ixtisoslashtiriladi va u nizom asosida o'sha ixtisoslashtirilgan maktabda o'quvchi soni belgilanadi. O'sha belgilangan mezonlar bo'yicha o'sha o'quvchilarni bilimini tekshirilgan holda qaysi yil joriy yilning qaysi oylarida tanlov asosida, sinov asosida va qaysi fanlardan o'sha testlar va yozma ishlar topshirilishi bo'yicha ham belgilab chiqiladi. Rahmat javobingiz uchun. Yana bir savol kelgan Telegram manzilimizga. Asror aka, buni sizga yo'naltirishni joiz topardik. Bugundan talabalar o'qish boshlandi, lekin yotoqxona muammo bo'lyapti. Hali ham ko'chada sarson yuribdi talabalar. U yerda COVID center sifatida saqlab kelinayotgan ekan. Masalan, Buxoro muhandislik texnologiya institutining yotoqxonasi. Bu borada qanday amaliy chora-tadbirlar amalga oshiriladi? Oliy o'quv yurtlaridan hozir rektorlarimiz bo'lmaganligi sababli sizga murojaat qildi Masror aka. Xo'p, opa, haqiqatan to'g'ri. Biz endi xalqimiz boshiga 2020-yilda, o'sha 2009-da boshlangan bu pandemiya 20-yilda xalqimiz boshiga juda og'ir musibatlarni keltirdi. Xalqimizning birdamligi, jipsligi, muhtaram prezidentimizning dono siyosatlari bilan bizni davlatimiz u darajada boshqa dunyo mamlakatlarida og'ir jabr ko'rmadi desak to'g'ri bo'ladi. Biz shu arada haqiqatan ham talabalar ayniqsa o'rta maxsus tizimda ishlayotgan kasb-hunar kollejlari ular faoliyati 3 yildan buyon ular qabul jarayonlarini boshlamaganligi uchun, bo'sh turganligi uchun vaqtinchalik shaharning yoshlik sport majmuasi va Semurg sport majmualarida ularni karavotlarini olib foydalangan. Jumladan Buxoro muhandislik texnologiya institutining talabalari turar joyi ham bu COVID center sifatida, markaz sifatida faoliyat ko'rsatdi va bugungi kunda Xudoga ming qatla shukrlar bo'lsin, bugun birorta COVID shaharda qayd etilmagan, bir hammasi intihosga erishdi. Ya'ni yaxshi natijalar. Taqsimlash markazlari ham faoliyat yuritmayapti. Yuritmayapti. Biz yaqin kunda buni o'sha olingan har bitta jihozni egalariga, ya'ni nimalarga qaytaramiz. Bu yerda bu muammo emas. Endi lekin yana bitta narsani bilish kerak. Bizda xabaringiz bor, muhtaram prezidentimizni ana bu yil oxirida murojaatda ham aytdilarki, qabulni 9%dan 25%ga ko'tarildi. Endi qabul ko'rsatkichlar ko'targanligi sababli bugun bir vaqtlar 1000-2000 ta talaba bilan o'qigan oliy dargohlarda bugun 21000-22000 talabalarni mustaqil olyapti. Bu o'z navbatda yotoqxonaga bo'lgan talabni keltirib chiqaradi. Shuni inobatga olib, uni biz ikkinchi variantlarni ham aniqladik. Tayyorlaganmiz. Ya'ni bugun kollej, texnikumlarda, ya'ni shaharda 5 ta texnikum, 2 ta kollej va 3 ta kollej faoliyat ko'rsatadi. Ularning mavjud yotoqxonalarini ham biz oliy dargohlarga olish bo'yicha rejalarimizni tayyorlaganmiz. Ya'ni hozir o'sha kollejda yotoqxonaga ehtiyoj kamroq. Uni biz Buxoro davlat universiteti tibbiyot irrigatsiya institutlariga foydalanish uchun berish choralarini ham ko'rganmiz. Demak, mana shu imkoniyatlar ham bugun ishga solinadi. Solinadi. Albatta solinadi. Rahmat javoblaringiz uchun. Yoshlarimizga yuzlanmoqchi edim. Mana yoshlar ishlar agentligidan, yoshlar ittifoqidan vakillarimiz o'tiribdi. Davlatimiz rahbari o'z nutqlarida yosh volontyorlar faoliyatini rivojlantirish masalasiga ham alohida to'xtaldilar. Mana shu masalada bugun 2021-yilda qanday ishlarni yanada rivojlantirishni o'z oldingizga maqsad qilib qo'yyapsiz? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar, hurmatli
davramız iştirakçıları. Bana 2019-2020 yıllarda biz işte volontörlük faaliyetini tashkil etgandik. Bu pandemiya davrida volontörlük faaliyeti juda katta özünü, samarasını berdi. Biz ana volontörlarımız işte tarqatish markazlarida, işte oziq-ovqat, boshqa masalalarda juda ko'plab özlarini, yordamlarını ayamadılar. 2021 yılda ham biz faoliyatimizni belgilab olganmiz. Bundan da ham safimiz kengayib borayapti. Volontyorlarimiz saf kengayib borayapti. Alohida volontyorlar bilan ishlash bo'limi bizda faoliyat olib borayapti. Yoshlar ishlar agentligida o'sha bo'lim atrofida 2020 yılda 100'dan ortiq yoshlar birikkan bo'lsa, xudo xohlasa 2021 yılda 1000'dan ko'p yoshlarimiz bize bilan birlashib o'sha shahrimizdagi o'sha targ'ibot tashviqot ishlarida boshqa masalalarda o'sha o'z faoliyatlarini olib boradi degan umiddaman. Demak, bu faoliyat yanada kengaytirish. Yanada kengaytirish. Demak, ko'ngilli yoshlarimiz ham ko'p bugun, tashabbuskor yoshlarimiz. Shunday. Ko'ngilli yoshlarimiz juda ko'p o'sha pandemiya davrida o'zini, oilasini nimaga tahlikaga qo'yib bo'lsa ham o'sha volontyorlik, ko'ngillilik masalasini ilgari surib o'sha o'z jonni nima deydi, garovga tikib bo'lsa ham o'sha xalqimizga o'zini yordamini ayamadi bizning yoshlarimiz. Rahmat, bunda xabarimiz bor. Buni televideniye orqali ham ko'p bora yoritdik. Rahmat javoblaringiz uchun. Muhammadjon, fikr bor menimcha sizda. Marhamat. Mana ko'ngillilik sifatida masalasida alohida to'xtalmoqchi edim. Mana o'zim ko'ngillilik sifatida bir necha yildan buyon yoshlar tashkilotida faoliyat yuritaman. Xususan mana oxirgi vaqtda mana prokuror sektorida ham o'zim ko'ngillilik sifatida o'zim faoliyatimni olib bordim. Bunda nafaqat bizni pandemiya davrida birlamchi oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazishda, undan tashqari bizni yoshlarimiz kitobxonlik targ'ib qilish, startup loyihalarini hayotga tatbiq etish, umuman ilm-fan masalalaridan, umuman olganda o'sha hududdagi sektor, hududdagi o'sha umumiy ta'lim maktablarida ham biz volontyorlar jamoasi prokuror bilan bir safda turib, bevosita yoshlarimizni ilm fanga qiziqish bo'ladimi, tadbirkorlik sohasini yo'naltirishga qiziqish bo'ladimi, bevosita ular bilan bir safda turib, bevosita o'sha yoshlarimizni qiziqishlarini inobatga olib, o'zimiz uchun dasturlar belgilab oldik. Bevosita bu uchun alohida bizda prokuror sektori alohida bizda uchun xona ham ajratib berdi. O'zimizni faoliyatimizni o'sha prokuror sektorida ham, hokimimiz sektorida ham volontyorlar jamoasi bizi hozir bir safda turib, ular bilan kamarbasta bo'lib, o'sha yoshlarimizni, tengdoshlarimizni dardini, takliflarini eshitib, biz ularga ko'prik sifatida demak yordam beryapmiz. Undan tashqari ham 2021 yilda ham biz bu ishlarimizni to'xtatib qo'ymaymiz. Yanada o'zimiz ustimizda ishlab, yoshlarimizni, tengdoshlarimizni saf o'sha volontyorlik safini ham kengaytirib, yaqinda biz o'sha Buxoro shahrida ham kreativ yoshlar forumini ham tashkil etishni rejalashtirib qo'ydik. Rahmat. Albatta, bu boradagi tashabbuslar ertaga o'zining natijasini ko'rsatadi. Albatta, ko'pchilik yoshlarimizni yanada faol bo'lishga chorlaydi. Rahmat Muhammadjon. Telefon orqali kelgan savollarimiz bor. Shularni o'qib eshittirishni boshlayman yana. Buxoro shahridan, demak, Kamongar ko'chasi 46-uydan shunday savol kelibdi. Davlatov Otabekdan. Tadbirkorlik uchun qaysi hududlardan yer beriladi? Yengil sanoat sohasi ekan. Bor ishlab chiqarib Rossiyaga eksport qilmoqchiman. Bu borada kim javob beradi? Marhamat. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek, sanoat shaharchasini rivojlantirish bo'yicha o'sha oldindan aytgan Xibeka hududida biz shtab tashkil qilganmiz. O'sha shtabda har bitta loyihani ko'rib chiqib, qanchalik samarali ishlayotganini ko'rib chiqib, o'sha hududda albatta imkoniyat qilib beramiz. Bundan tashqari har bitta sektorda bu sektorga kelib murojaat qilishlari mumkin. Biz o'zimizni uchrashuvlarimizda u kishiga takliflarimizni berib, albatta qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat. Demak, bevosita mana shu markazga murojaat qilsalar, Otabek telefon raqamlarini ham qoldiribdilar bu yerda. Otabekni telefon raqamlari va murojaatlarini dasturimiz yakunlangandan so'ng sizlarga taqdim etamiz. Keyingi savolga o'taman. Hunarmandman, kasbga o'rgatmoqchi bo'lganlarga qancha pul to'lanadi? Tartibi qanday bo'ladi? Nigora ekanlar, Buxoro shahridan kasbga o'qitmoqchi ekanlar, demak, o'zlari. Hunarmandchilik bo'yicha kasbga o'rgatmoqchi bo'lsalar, o'zlari ustoz hisoblanar ekanlar. Bu kishini yo'nalishlardan kelib chiqib, 5 nafargacha shogird o'qitish imkoniyatlari mavjud. Bu kishining murojaatlarini yozib olaman, tegishli shartnomalarini rasmiylashtirib va ishsiz kasbini o'rganaman degan ishsizlarni jalb qilamiz va o'rgangani uchun stipendiya to'lovlari, bu kishi o'rganganlari uchun ustoz puli haqlarini to'lab beramiz. Rahmat javobingiz uchun.
Demak, Fazil Osaidovdan shunday savol kelibdi. 5-kichik nohiyada istiqomat qilarkanlar telefon raqamlari ham bor bu kishini. 3 yil oldin 40 ta ish o'rni yaratmoqchi bo'lib, biohojatxona ochmoqchi ekanlar. Demak, biohojatxonalar tashkil qilmoqchi bo'lganlar. Kafil topa olmasdan ancha ovora bo'ldim. Endi qanday ko'mak beriladi? Demak, yosh tadbirkor sifatida so'rayaptilar bu savolga javobni. Marhamat. Kechiring, savolni qaytaradim. 3 yil oldin 40 ta ish o'rni yaratmoqchi bo'lib, biohojatxona tashkil qilmoqchi ekanlar. Demak, bu shahar hududi bo'ylab. Demak, mana shuning natijasida 40 ta ishchi o'rni yaratishni biznes rejalarga kiritganlar demak. Mana shu uchun kafil topa olmaganlar, demak, bankdan kredit olish uchun. Endi bugun mana shu yildan u kishiga qanday yordam bo'ladi? Kafil masalasidami yoki kredit olish masalasidami? Menimcha shuni so'ramoqchi. Jurat banklari tomonidan kreditlar uchinchi shaxslarni kafilliklari yoki likvidli mol-mulk garov ostida ajratiladi. Qolaversa undan tashqari sug'urta kompaniyalarining polislarini kafilligi ostida ham ajratilishi mumkin. Bu kishi mana shu nimalar bo'yicha bemalol murojaat qilib kreditlarni olishlari mumkin. Rahmat javobingiz uchun. Demak, ko'p savollarimiz hozir mana murojaatlarni ko'ryapman. Deyarli 60-70% murojaatlarimiz aynan banklardan kredit olish masalasida yoshlarning murojaatlari. Ish o'rni ochmoqchi yoki qandaydir tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ymoqchi. Demak, mana shu 2021 yildan mana shu dasturlar ularni amalga oshirishga mana banklar tomonidan, hokimiyat tomonidan, sektorlarimiz tomonidan amaliy ko'mak beriladi degan umiddamiz va buni biz dasturlarimiz orqali ham doimiy tarzda yoritib boramiz. O'tkir Hikmatovich, mana dasturimizning vaqti chegaralangan, jonli efirdamiz bevosita. Agar xulosa fikrlaringiz bo'lsa, marhamat, biz sizni tinglaymiz. Savollarni esa hurmatli tomoshabin dasturimiz so'ngida o'z egalariga topshiramiz. Marhamat, o'tkir. Avvalom bu men minnatdorlik bildirmoqchi edim. Mana shu imkoniyat bugungi yangi O'zbekiston da yaratilayotgan imkoniyatlarni yetkazish bugun o'sha yoshlarimizga berilayotgan imtiyoz va imkoniyatlardan albatta foydalanish bugungi kun aytaman davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Mana shu 21 yilda biz belgilagan tadbirlarni hammasini amalga oshirish bevosita mutasaddi tashkilotlar, shahrimiz aholisi hamkorligida mana shu bevosita mana shu yoshlarimiz ishtirokida amalga oshiriladi. Yoshlarni bugun biza qo'llab-quvvatlasak, ertaga porloq kelajakni, poydevorini, umuman porloq kelajakni yaratamiz. Men fursatdan foydalanib mana shu yoshlarimizga muvaffaqiyat, ularni shashlarini baland bo'lishlarini, doim jo'shqinlik bilan mana shu shahrimizga, vatanimizga xizmat qilishlariga tilakdoshman. Ularga ko'makdosh bo'lishni mana shu shahar mutasaddilari bilan biz o'z zimmamizga olamiz va ularni albatta qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat. O'tkir Hikmatovich, shunday takliflar bo'lyapti va murojaatlar ham bo'ldi. Mana hozir ko'p masalalarda suhbatlashib oldik. 2021 yil uchun tuzilgan rejalardan bizni xabardor qildingiz. Mana bugun yoshlarimiz hozir so'rashyapti, sizni bir ishonchli vakil sifatida, sizga ishongan bir inson sifatida bugun O'tkir Hikmatovich Buxoro shahri yoshlariga qaratdi. Mana shu 2020 yilda amalga oshmagan ishlarni, yoshlarimizning bir qolib ketgan rejalarini 2021 yilda amalga oshirish uchun qanday bir va'da bera oladilar? U kishiga ishonch bildiramiz biz deb hozir so'rashyapti yoshlarimiz. Biz albatta o'sha xatlovdan o'tgan 47600 ta yoshlar bilan bevosita manzilli ishlab 4658 ta ishsiz bo'lgan yoshlarni bandligini ta'minlab o'sha bizni yo'nalishlarda belgilangan tadbirkorlik, qurilish sohasi, o'zini o'zi band qilish sohasi 8 ta yo'nalishda belgilangan vazifalarni birgalikda amalga oshirishga va'da beramiz. Albatta o'sha belgilangan tadbirlar, moliyalashtirish bilan bog'liq bo'lgan masalalarni o'zimiz ichki imkoniyatlardan kelib chiqib albatta yechimini topib bunga mana shu manbosh 4 ta sektor rahbari
bomboş demek bana ürün bozarları, mutasadır rahbarlar hamamız yelke doş bulamız. Ve onlarına albatta kullab kuvvetlayımız. Ve şunu ben iş ontırıp aytaman ki bana bu cemabına hamkorlikte amalge oluşturuşunu biz uddasidan çıkamız. Rahmat fikirler için, va'dangiz için mana bugün biz ham ayta olamiz ki mana şu aytilgan so'zlar, mana shu 2021 yil davomida dasturlarimiz orqali ham buni yoritib borishga harakat qilamiz. Yutuqlardan quvonamiz, kamchiliklar, muammoli masalalar bo'lsa, mana birgalikda yechimini topishga harakat qilamiz. Hurmatli tomoshabin, vaqtimiz chegaralangan, sizdan hozir juda ko'p murojaatlar kelib tushyapti. Bir soatlik vaqt davomida buni barchasiga ham javob berish uchun imkoniyatimiz yo'q, ammo shahar hokimligining telegram manziliga siz o'z murojaatlaringizni yo'llashingiz mumkin. Mana bizga kelib tushgan murojaatlarni esa biz o'z egalariga yetkazamiz. Bugungi ishtirok uchun barchangizga tashakkur, ijodiy guruhimizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kun mavzusining ertangi sonini ham kuzatib boring. 18:00 dan boshlab Kogon shahri mutasaddi tashkilot rahbarlari, hokim va 4 ta sektor umma rahbarlari siz bilan jonli muloqotga kirishishadi va mana shu yoshlar masalasida o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, omon bo'ling. Guanzhou tibbiyot markazida ko'p yillik tarixga ega an'anaviy Xitoy xalq tabobatida qo'llaniladigan mashhur dori-darmonlar, preparatlar, dorivor giyohlar, xab dori vositalari bilan davo muolajalari olib boriladi. Turli xil kasalliklarga tashxis qo'yiladi va davolaniladi. Shuningdek, markazda igna bilan davolash, bankali massaj, maxsus nuqtaga ta'sir o'tkazish kabi davolash yo'llari mavjud. Bizning markazga tashrif buyurib, erkaklar va ayollar kasalliklari, jinsiy zaiflik, bepushtlik, prostata bezi yallig'lanishi, ichak va yuqori nafas olish yo'llari, turli xil og'riqlar, pay cho'zilishi, bot kasali, teri kasalliklari, qandli diabet, insultdan keyingi holat, og'iz qiyshishi, g'ilaylik va boshqa kasalliklarga davo topishingiz mumkin. Oyog'im bosolmasdi, oyog'im yerga o'rnamasdi. Mana bu yerga kelib oyog'im yetagi o'rnaydigan bo'ldi. Uyda qiynalib yotman. Albatta keling, albatta shifo bering hammamizga. Shu Guvanjo shifoxonasiga ko'rindim. Birinchi kelganimda oyog'im bilan belim og'rirdi. Hozirgi kunga kelib, ularni igloterapiyalarni oldim, dori-darmonlarni ichdim, 10 kun davolandim. Yaxshi bo'ldim. Guvanjo shifoxonasi xodimlariga kattakon rahmat aytaman. Meni davolashgani uchun ularga minnatdorchilik bildiraman. Men insult kasali bilan tibbiyot markaziga keldim. Hozirgi igloterapiya bilan yaxshi davolashdi. Hozirgi holatlarim juda chiroyli. Sog'lig'ingiz bilan muammolardan charchadingizmi? Lamifaren mahsulotini yuqori qon bosimi va bosh og'riqlarda, oshqozon-ichak xastaliklarida, qandli diabet va moddalar almashinuvini me'yorlashtirishda, jigar va buyrak xastaliklarida, vitamin va yod tanqisligida, bo'g'im xastaliklarida, yurak xastaliklarida, insult va infarkt kasalliklarining profilaktikasi sifatida iste'mol qilish tavsiya etiladi. Lamifaren mahsuloti 100% tabiiy bo'lib, tarkibida 40 ga yaqin mikro va makro elementlar, vitaminlar va polisaxaridlar mavjud. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab mahsulotni yetkazib berish xizmati va mutaxassislar konsultatsiyasi bepul. 71 207 60 99 raqamiga qo'ng'iroq qiling va mahsulotga buyurtma bering. Bizning maqsadimiz odamlarni sog'lom bo'lishiga yordam berish. Lamifaren, biz bilan yanada sog'lom bo'ling.
Gulmon. Rollarda Ilguk Song, Hye Jin Han, Seung Su Kim, Gwang Ryul Chun, Yun Su Oh, Jun Ho Hur, Byung Ki Kim, Ja Young Lee, Mi Ri Kyung, Hee Kyung Jin ve başkalar. Men.